Rossiyada yurgan pulni bega ona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Simsiz va simli naushniklar, balki smart soatlar kerak, elektronika, balki mexanika, balki mashinangiz uchun videoregistrator, magnitola, kolonka kerakdir. Okay, ne online qop ketdi-yu. Balki uchmoqchidirsiz. Aviakassa, samolyotga biletlar bor. Ha, topdim. Sizga 1 yil garantiyasi bilan smartfonlar kerak. Unda shoshiling, bizni magazin Moskva, Sankt-Peterburgga joylashgan. Telegram kanalimiz Abu Sahiy Rus Play Market App Store'dan Abu Sahiy ilovasini yuklab oling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turf oldim. Ukraina prezidenti sobiq maslahatchisi Aleksaskinni Ukrainaning strana agentligiga ma'lum qilishcha, yaqinda Ukraina prezidenti kursisida o'tirgan Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiy harbiylar tomonidan ag'dariladi. Aleksaskinning ma'lumotiga ko'ra, Ugledar mudofasidagi 72 brigadaga Zelenskiyning buyrug'i uni o'z boshiga yetadi. Sababi Ugledarda aynan Zelenskiyning buyrug'iga ko'ra 72 brigada qirilib ketdi. Buni esa Ukraina armiyasini boshqa brigadalar kechirmaydi. Unutilmas tomoni shundaki, Zelenskiy Ugledarni topshirmaslikni buyurishga buyurib, 72 brigadaga hech qanday harbiy yordam yetkazib bera olmadi. Aniqrog'i, o'sha yordamni jo'natmadi. Natijada butun boshli brigada qirilib ketdi. Ukraina prezidentining sobiq maslahatchisi Aleksaskinga ko'ra, Vladimirlarning kenjasini shu harakati armiya tomoni uni qurolli qo'zg'olon bilan ag'darilishiga ham sabab bo'ladi va bu qo'zg'olon allaqachon kuchga kirmoqda. Endi Polshani Rossiya bilan jangga tayyorligi to'g'risida so'z yuritamiz. Reuters agentligiga 7 oktyabr kuni Polsha qurolli kuchlari bosh shtabi komandoni Veslav Kukulani ma'lum qilishicha, Ukrainada davom etayotgan jang yaqinda Polshaga ham yetib keladi va Varshava bu urushga jiddiy tayyorgarlik ko'rishi lozim. Veslav Kukulaga ko'ra, joriy yil yakuniga qadar Polsha armiyasidagi askarlar soni 207,500 nafarga yetadi va Veslav Kukulani taxminiga ko'ra, bu qo'shin Rossiya armiyasini Polsha ostonasida NATO'dan yordamchi armiya yetib kelgunga qadar ushlab turishga yetadi. Endi yaqin sharqdagi boshlangan urushni Ukrainaga ta'siri haqidagi axborotga o'tamiz. Bloomberg agentligining qayd qilishicha, Serbiya prezidenti Aleksandr Vučić janobi oliylari 7 oktyabr kuni Kiyev uchun fojiaviy bayonot bergan. Aleksandr Vučićga ko'ra, yaqin sharqda boshlangan katta urush Ukrainadan Yevropani ham, Amerika Qo'shma Shtatlarini ham ma'lum muddat yuz o'girishiga olib keladi. Natijada Kiyev jangni kutilgandan oldin mag'lubiyat bilan yakunlaydi. Serbiya prezidenti Vučićga ko'ra, Yevropa bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga, Isroilga himoya qilish, shuningdek, Isroilga qurol yetkazib berish Ukrainadan 10 marta qimmatga tushadi. Boisi Isroil Ukraina singari jang qilmaydi. Isroil o'zida bor bo'lgan qurollar bilan operatsiya boshlagan hududini to'liq yakson qiladi. Bu esa juda katta harbiy texnika talab qiladigan operatsiya sanaladi. Xullas, Vučićga ko'ra, agar Livanda urushga start berilib, Livan frontiga yaqin sharqdagi Isroilga qarshi mamlakatlar kirsa, u holda Ukrainaning taqdiri sanoqli kunlar ichida hal qilinadi. Bu gapga esa tushungan tushundi. Endi Yevropa diplomatiyasi rahbari Jozef Borrellni birinchi marta Ukrainada tinchlik haqida og'iz ochganiga oid xabarga yuzlanamiz. Diqqat bilan eshiting. Jozef Borrellni urg'u berishcha, agar G'arb yordam bermaganida Ukraina urushi uzog'i bilan 15 kunning ichida Ukrainani sharmandali mag'lubiyati bilan emas, balki Ukrainani Rossiya tarkibiga qo'shib olinishi bilan yakun topgan bo'lardi. Borrellni Ispaniyaning Minutos agentligiga bergan intervyusida bayon qilishcha, Yevropa uchun ayni paytda urushni qisqa fursatda yakun topgani ma'qul. Ammo shuni unutmaslik kerakki, urush g'alaba bilan, to'g'rirog'i, g'arb manfaatlariga xizmat qiladigan g'alaba bilan tugashi kerak. Bu degani urushda Ukraina g'alaba qozonishi kerak degan gapdir. Endi Germaniyani Adolf Gitlerga mehr qo'ygan tashqi ishlar vaziri Annalena Baerbockni Ukrainaga beriladigan ruxsat borasidagi kutilmagan bayonotiga o'tamiz. Tagesschau agentligiga ko'ra, Annalena Baerbock 7 oktyabr kuni Ukrainani Rossiya ichkarisiga zarba yo'llashi masalasiga alohida to'xtalib, Berlinni bu boradagi fikrini bildirgan. Annalena Baerbockning aytishicha, Berlin yaqinda Ukrainaga o'zi tomonidan yetkazib berilgan qurollar bilan Rossiyani ichkarisidagi muhim infratuzilmalarga zarba yo'llashiga ruxsat beradi. Sababi Annalena Baerbockning bildirishicha, Ukraina o'zini himoya qilishi shart. Buning uchun esa Rossiyani frontga snaryad, shuningdek, raketa yetkazib berayotgan barcha kompaniya va zavodlarini yo'q qilish kerak bo'ladi. Turfa olam bilan qoling, siz kutdingiz.
etgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.